Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Koreya suhbatlari loyihasining navbatdagi ikkinchi soni efirda. Bugun 28 dekabr 2019 yil shanba kuni virtual suhbatimizda men Jamshiddin, suhbatdoshlarim Javohir va Rahimjon, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Navbatdagi suhbatimizda siz azizlardan kelgan taklif mulohazalar va fikrlarga to'xtalib o'tishdan boshlasak. Ushbu fikr mulohazalar takliflardan ba'zilariga to'xtaladigan bo'lsak, misol uchun Koreyada o'qishadi, laboratoriyaga taklif qilishda qanday yo'l tutish kerakligi haqida suhbat uyushtirilsa yaxshi bo'lardi degan fikr bildirishdi. Chunki O'zbekistondan keladigan barcha talabalar laboratoriyada faoliyat olib borish haqida hech qanday ma'lumotga ega emas deyishdi. Yani, aksariyat desak yana ham to'g'riroq bo'lsa kerak. Chunki Koreyadagi ta'lim olayotgan chet ellik talabalarni laboratoriyada ham faoliyat olib borish haqida haqiqatda juda qiziq ma'lumotlar bor. Undan tashqari yana suhbatlarimizni davomiyligi, uzunligi haqida munosabat bildirganlar bor ekan. Biroz uzunroq bo'libdi. Agar qisqa bo'lsa yaxshiroq bo'lardi degan takliflar bo'libdi. Bu haqida ham o'zimiz munosabatimizni bildiramiz. Berilayotgan ma'lumotlarning uzunligi juda muhim hisoblanadi. Ko'pincha tinglovchini yoki bo'lmasa o'quvchini zeriktirib qo'yishi mumkin, qiziqmasdan o'tib ketib qolishi mumkin. Lekin suhbatlarimizda ham davomiyligi haqida fikr almashganimizda har bir soni uchun tanlanadigan bir mavzuni imkon boricha shu son doirasida atroflicha qamrab olib boshidan oxirigacha tushuntirish bo'lgan. Sababi shunaqa mavzular borki, aksariyat mavzularimizni 10 minut, 15 minut ichida to'laqonli tushuntirib berish imkoniyati yo'q. Tushuntirish mumkin, lekin bu narsa orqali tinglovchilarimizni hamma ma'lumotlarga to'laqonli ega bo'lmasligi mumkin. Bu suhbatlarni bo'lib-bo'lib yana davom ettirishga to'g'ri kelishi mumkin. Shu sababli bir mavzuni atroflicha qamrab olishimiz uchun agar suhbatlarimizni davomiyligi biroz cho'ziladigan bo'lsa ketadigan vaqtingizga rozi bo'lasizlar, lekin umid qilamizki mana shu vaqt davomida har bir mavzu haqida imkon boricha to'liq ma'lumotni olasizlar. Undan tashqari qiziq takliflar bo'ldi. Shulardan bittasi suhbatimizni YouTube'ga yuklanayotgan video variantida rasmlaringizni qo'ysanglar yaxshiroq bo'lardi, e'tiborliroq bo'larmidi degan juda ajoyib bir taklif bo'libdi. Albatta bu zo'r taklif deb hisoblayman. Har bir suhbatda qatnashgan ishtirokchilarimizni rasmini qo'yib borish harakat qilamiz. Sizlar nima deysizlar, Javohir Rahimjon? Men shaxsan qarshi emasman bu taklifga, chunki o'zi boshida suhbatlarga tayyorgarlik jarayonida ham men boshqa chet el podkastlarida bu narsaga guvoh bo'lgan edim. O'sha surati turardi, tagida ismi turardi. Endi shunchaki ozgina bir ikkita mulohazalar bor edi, qanoq bo'larkin degan, lekin men bunga qarshi emasman. Rahimjon, siz nima deysiz? Mening fikrimcha yomon taklif emas, sal qiziqarliroq bo'ladi. Tinglayotgan odam ham suhbatlashayotganlari terasini ko'rib turadi. Albatta. Telegram orqali kelgan izohlardan bittasida O'zbekistonning chekka-chekka hududlarida internet trafigi ko'pchilikka muammoligi haqida ham fikr bildirishgan ekan. Ya'ni suhbatlarimizni audio va video variantlari juda katta uzun bo'lganligi uchun juda katta hajm egallayapti. Shuni ham inobatga olsanglar degan fikr bildirib, mulohaza bildirilgan ekan. Albatta bu narsani to'g'ri tushunamiz. Bu borada suhbatlarimizni audio varianti va video varianti uchun ham o'zbekistonliklarni internet trafikini inobatga olgan holatda tez orada yechimlarni topishga harakat qilamiz. Bo'lmasa suhbatimizni asosiy qismiga o'tadigan bo'lsak, suhbatimizni bugungi sonida o'tgan sonda qisman tilga olingan O'zbekistondan turib eng ko'p murojaat qilib olinadigan viza turlari haqida gapiramiz. Bu borada qo'shimchalar ham qilib o'tamiz. Undan tashqari ushbu vizalarga hujjat topshirish va viza olish jarayonlari haqida ham to'xtalib o'tamiz. Bir hafta oldingi suhbatlarimizda gaplashganimiz C4 vizasi, D2 vizasi va D4-1 vizalari haqida yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'lgani uchun shularga ham qisman to'xtalib o'tamiz. Rahimjon, marhamat, C3-4 vizasi haqida kengroq to'xtalsangiz. Xo'p, o'tgan safargi suhbatimizda C3-4 ya'ni biznes vizasi, xalq tilida aytilganda biznes vizasi haqida to'xtalib o'tgandik. Yaqinda o'sha elchixona tomonidan yana qo'shimcha yangiliklar to'g'risida xabarlar berildi. Noyabr oxirida chiqqan yangilikda bir nechta o'zgartirishlar kiritildi. Bu birinchisi, demak, Koreyadan biror bir taklifnoma olish kerak degandik o'tgan safargi suhbatimizda. O'sha taklifnomani endi albatta notariusdan tasdiqdan o'tkazish kerak bo'ladi, birinchi sharti. Va O'zbekistonga vizaga topshirayotganda birinchi marta topshirayotgan emas, ikkinchi marta vizaga topshirayotgan shaxslar, demak o'sha arizachilar o'zlari olib kirgan mahsulotlarni kerak bo'lsa rasmigacha topshirishlariga to'g'ri keladi endi. Va oxirgi yangiliklarga ko'ra 2020 yil o'sha 1 yanvardan boshlab endilikda O'zbekistondan turib, misol uchun garant bo'ladigan shaxslar, demak
vizaga topshirishda tur firmalarga hujjat topshirgandan keyin elchixonaga shaxsan borib imzo qo'yib kelishlari majburiy qilib qo'yiladi. Asosiy yangiliklar o'sha C34 vizasida mana shulardan iborat. Rahimjon, uzr, gapingizni bo'ldim. Oldin mana shu pasport masalasi sal boshqacharoq-da. Shu joyini ham bir oldingi holat bilan hozirgi holat farqini aniqroq aytib o'tilsa, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, 2019-yil may oyigacha bo'lgan holatda o'sha O'zbekistondan kafolatchi bo'ladigan shaxslari elchixonaga hujjat topshirishda pasport nusxalari va o'zlari uchun imzo qo'yib, mana shu fuqaroga kafolat bo'lib beraman degan xatlari talab qilinardi. 2019-yil may oyidan boshlab esa kafolatchi shaxs o'z pasportini shaxsan topshirish kerak degan qonun kuchga kiruvdi. Ha, demak, arizachi kafilni pasportini birga olib borish kerak bo'lyapti-da? Ha, endi o'sha tur firmaga vizaga hujjat topshirayotganda shaxsan o'sha kafilni ham pasportni birgalikda qo'shib topshiriladigan edi. Endi 2020-yil 1-yanvardan boshlab xuddi o'sha kafil pasportini berib, ariza topshirilgandan keyin vizaga elchixonaga o'sha arizachi bilan birgalikda borib, o'sha kafilligini tasdiqlash uchun imzo qo'yib kelishi majburiy qilib qo'yilyapti. Endi bu rasmiy ma'lumotmi? Bu rasmiy ma'lumot, mana tur firmalarga shunday ma'lumot kelib chiqdi. Menimcha elchixona 2-yanvarda bu xabarni o'sha rasman e'lon qilish kerak. Demak, bunaqa o'zgartirishdan ko'zlangan maqsadni tushunsak bo'ladiki, avvalgi holatda pasportni nusxasi yoki pasportni o'zini olib kelish bilan bo'lgan, pasportni o'zini olib kelish tartibi bo'lgan paytda ehtimol qanaqadir tushunmovchiliklar, balkim noqonuniy ishlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana shunaqa holatlarni oldini olish uchun kafil bo'layotgan odamni bevosita kelib, shaxsan o'zi imzo qo'yilishi talab qilinayotgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Bu holatga o'sha olib kelishiga asosiy sabablardan biri bir necha yildan beri o'sha multiviza orqali Koreyaga biznes maqsadida kelib ketayotgan shaxslar kafolat turishda kafilni pasport nusxasi kerak bo'lardi. O'sha pasport nusxalari ko'p qaytirib olib, uni nomidan bir qancha fuqarolar topshirib, o'shaga doir noqonuniy har xil ishlar ko'rganligi sababli o'zi aslida pasport asl nusxasi masalan joriy qilinganda topshirish majburiy qilib, lekin o'shanda ham challa chiqqan shekilli qandaydir nima deydi, topshiruvchi o'sha kafilni tanimasdan o'sha har xil yo'llardan foydalanilganligi sababli endi shaxsan o'sha kafil ham kelib elchixonada kafolat xatiga imzo qo'yib ketishi majburiy qilib qo'yiladi shekilli. Misol uchun multivizaga ega bo'lgan biznes tadbirkor odam Koreyaga chiqib yurgan bo'lsa, o'zi bexabar uni pasport nusxasidan foydalanib kimdir menga shu odam kafil bo'lyapti deb vizaga hujjat topshirgan holatlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Men eshitganman, rostdan shunaqa holatlar bo'lgan. Ya'ni bitta odam oladi, uni bir 4-5 kishiga tarqatadi, shunaqa holatlar bo'lgan. Oldin asosiy muammolar multivizaga topshirgan shaxslar 5 yillik multiviza berilardi-da. 2019-yil may oyidan boshlab multivizaning muddati 1 yil qilib qo'yildi. O'shandan keyin asosiy muammo boshlandi, sababi multiviza egasi, misol uchun pasport kopiyasini kimdir olgan, misol uchun kafil bo'ladi deb, u tarqatib yuborgan haligi pasport kopiyasini. Tarqatib yuborgandan keyin, 1 yildan keyin multivizani cho'zishga kelganda, elchixona uni hujjatlarini ko'targanda, misol uchun bir necha kishi u tanimaydigan odamlar uni nomidan o'sha kafil bo'ldi deb hujjat topshirib, Koreyada noqonuniy yashab qolish uchun qolib ketgan holatlar ham bo'lganligi sababdan bo'ldi deb o'ylayman mana endi hamma o'zgarishlarni sababi o'rtaga chiqdi. Hali boshqa vizalar haqida ham o'zgarsa, birinchi sonimizda aytganimizdek, nimaga ba'zi o'zgarishlarda ba'zi vizalar qiyinlashyapti, ba'zi vizalar yo'q bo'lib ketyapti, yangi vizalar paydo bo'lyapti deb o'tgan edik. Xuddi shunga yana yaqqol misol bo'ldi. C34 vizasi ham nima uchun talablari qiyinlashayotgani haqida mana so'nggi o'zgarishlarni ham sababini ko'rdik. Demak, shu paytgacha birov kafil bo'ladigan odam o'zi bexabar uni nomidan boshqa odamlar unga tegishli bo'lgan pasport nusxasidan foydalanib Koreyaga kelib, Koreyada hatto illegal bo'lib ketib qolgandan keyin u multiviza egasi vizasining muddati nihoyasiga yetgandan keyin elchixonaga kirib vizasini yengillayman deganda konsul tomonidan shu narsalar chiqqan deydi, to'g'rimi? Ya'ni siz shuncha odamlarga kafil bo'lgansiz, shuncha odamdan munchasi muammo qilgan, mana munchasi Koreyada illegal bo'lib ketgan, sizni o'zingizga demak biz viza bermaymiz degan holatlari bo'lgan. Ya'ni shunaqa holatlarni oldini olish uchun demak endi yangi yildan boshlab kafilni o'zi shaxsan bevosita borib qo'l qo'yadigan bo'lsa,
bunaqa narsani oldi olinadi demak. Tushunarli. Javohir bo'lmasam D2 1 2 yillik kollej vizasi haqida ham bir qo'shimcha ma'lumotlar bor edi. Shu haqida ham bir to'xtalib o'tsangiz. Ha, o'tgan safar D2 D4 1 vizalari haqida gaplashgan edik qisqacha qilib. Endi bu safar bir qo'shimcha qilib ketmoqchi bo'lgan joyim, shu kunlarda shu guruhlarimiz, Telegramdagi turli guruhlarimizda savol ko'p bo'lyapti. Asosan O'zbekistondagi yosh yigitlar so'rashyapti bu savolni. Shu Koreyada kollejda o'qisa bo'lar ekan, 2 yillik kollej bor ekan, D2 viza berar ekan. Ya'ni o'qishni bitirgandan keyin avtomatik ravishda yetib berilar ekan-u, men ishli bo'lar ekanman, meni ish bilan ta'minlashar ekan. Shu gaplar qanchalik asosli degan savollar bo'ldi bir ikkita yosh yigitlardan. Men to'g'risi hayron bo'ldim, chunki o'zim ham 7 vizaga topshirganligim uchun, o'zimni boshimdan o'tganligi uchun men bu narsani bilardim. Bu qanchalik qiyinligini, 7 vizasini talablari ko'pligini o'ziga yarasha bu topshirayotgan nomzodga nisbatan, ishga olayotgan kompaniyaga nisbatan talablari juda ko'p. Bu talablarini talablarga javob berish har doim ham oson emas. Endi shu holatda O'zbekistondagi tur firmalar yoki qanaqadir agentliklar, qanaqadir tashkilotlar bu o'rtakash odamlar, o'rtakash odamlar bu yosh yigit-qizlarga, yigit-qizlarni qo'ynini pichonqoqqa to'ldirib, hali yo'q narsaga, hali bu hali Koreya kelmagan, u hali nima, u viza nimaligini ham bilmaydigan odamga sen borasan, yigitni beradi senga, u ishga joylashasan deb va'dalarni, quruq va'dalarni berishi men uchun to'g'risi juda alam qildi. O'shaning uchun bu safar shu haqda gapirib ketishga qaror qildim. Yaxshilab agar biz eshitishayotgan bo'lsa, shu yosh yigit qizlar Koreyaga topshirayotgan chumolishlarini xohlardim. Koreyada kollejda o'qib, D2 vizada yuriladi degan gaplar bilan mana kelyapsizlar Koreyaga. Avvalambor chumolaylik kollej u nima? Kollej u associate degree deydi, ya'ni 2 yillik beradigan. Bu ma'lum bir kasb hunarga o'rgatadigan o'quv dargohlari, bu bakalavr emas. Shuni chumolaylik yaxshilab. Bu bakalavr daraja bermaydi. Bakalavr diplom degan narsa yo'q bunda. Bu 2 yillik bitirganingiz haqida diplom beradi. To'g'ri, u bilan keyin Koreyada ishlasa bo'ladi. To'g'ri, bu aynan shu qismi to'g'ri. Lekin ishlasa bo'ladi degan gapni tagida juda ko'p holatlar bor. Juda ko'p shartlar bor o'ziga yarasha. Hozir bakalavrni bitirgan, diplom olgan, magistr degan diplom olgan, PhD degan diplom olgan talabalar ishga kirishga qanchalik qiynalayotgan bir holatda kollej diplomi bilan ishga kirish masalasi bu u orqada qolib ketadi. Ancha qiyin masala. O'shaning uchun kollejni bitirsam 7 viza berar ekan degan avvalambor tushunchadan ketishimiz kerak. Bu birinchisi. Ikkinchidan, hadeb kollej degan narsaga qiziqavermaslik kerak. Chunki kollejni bitirgandan keyin bakalavr o'qiymanmi deb endi mana bu o'ylanishni boshladi. Axir kollejni o'qimasdan ham to'g'ridan to'g'ri O'zbekistonda berilgan o'sha o'rta ta'limmi, o'rta maxsus ta'limmi diplomi bilan Koreyada bakalavrga topshirsa bo'ladi. U ingliz tili yoki koreys tili savodxonligi bo'lsa bo'ldi, topikmi yoki IELTSmi bo'lsa bakalavrga topshirib, hattoki imtihonlasiz ko'p holatlarda imtihonlasiz ham topshirib ketsa bo'ladi. O'shaning uchun aytmoqchiman, kollejga ko'p qiziqmanglar, kollej juda ham bir havas qiladigan joy emas. Bakalavr g'amini qilinglar ko'proq, agar haqiqatda ilm olmoqchi, haqiqatda o'qimoqchi, kelajagingizga poydevor qo'ymoqchi bo'lsanglar, avvalambor bakalavr haqida qayg'uringlar. Keyin ani turli xil firmalar, o'rtakashlardan foydalanayotganda ehtiyot bo'linglar. Ularning shartlarini yaxshilab o'rganib chiqinglar, o'z avvalambor tanishlardan, bilganlardan. Mana biz ham shu maqsadda harakat qilib yotibmiz. Mana hammamiz shu maqsadda birlashganmiz. O'shaning uchun Koreyaga o'qishga topshirishdan oldin bilgichlar bilan, biladigan insonlar bilan, yoshi kattalar bilan yoki Koreyada yurganlar bilan maslahatlashib, keyin unga qarab ish tutsa yaxshi bo'ladi. To'g'ri, Javohir haqiqatan juda muhim nuqtaga e'tibor qaratdingiz. Men shunga kichkina qo'shimcha qilmoqchi edim. Agar bizani suhbatlarimizni eshitayotgan tinglovchilarimiz orasida ota-onalar bo'ladigan bo'lsa, o'z farzandini Koreyaga jo'natmoqchi bo'lsa, firmalar orqali yoki bo'lmasam boshqa bir tanish bilishlar orqali jo'natishmoqchi bo'lsa, yoki bo'lmasam mana shunday firmalar, odamlar orqali o'qishga ketmoqchi bo'lgan yoshlarni taniydigan odamlar bo'lsa tinglovchilarimiz orasida, men iltimos qilardimki, suhbatlarimizni ham ularga o'rtoqlashsanglar, bir eshitib ko'rsa juda katta yordam qilgan bo'lardingiz, juda katta foyda qilgan bo'lardingiz. Albatta biz hammani bitta so'z bilan, bir nom bilan hammani yomon otliqqa chiqara olmaymiz. Bu narsadan uzoqmiz. To'g'ri ishlayotgan, to'g'ri faoliyat ko'rsatgan, hamma narsani ipidan ignasigacha, boshidan oxirgacha to'g'ri tushuntirib, to'g'ri ish qilayotgan firmalar juda ko'p. Lekin shularning orasida guruch qurmaysiz bo'lmaydi degandek, noto'g'ri usullar bilan, asossiz gaplar bilan ishontirayotgan, pulini olguncha, ishi bitguncha qabilida ish ko'rayotgan insonlar ham yo'q emas.
mana shu holatlarga oydinlik kiritib o'tish, bunaqa muammolarni oldini olish maqsadida aytmoqchimiz. Shuning uchun kim agar shunaqa va'da berayotgan bo'lsa, o'qishni bitirding, albatta viza olasan, avtomatik tarzda ish bilan ta'minlansan degan gaplar bo'layotgan bo'lsa, bularga ishonmanglar. Imkon boricha bunaqa holatlardan uzoq bo'linglar. Shunaqa gap eshitdinglarmi? Bu holatlardan uzoq bo'linglar. G7 vizani olish talablari haqida alohida yana suhbatlarimiz haqida to'xtalamiz. Buni javohir aytgandek, talablari, shartlari juda katta. Bu nafaqat G7 viza olmoqchi bo'lgan chet ellikka nisbatan qo'yilgan talablar, balki bu chet ellikni ishga olmoqchi bo'lgan kompaniyaga, firmaga nisbatan qo'yiladigan talablar ham bor. Juda ko'p talablar bor. Bu haqida alohida maxsus sonimizni bag'ishlaymiz. Xo'p, yana keyingi qo'shimcha o'tgan suhbatimizda aytilgan D2 vizasi bilan D4 vizasiga avvalambor bilib qo'yishimiz kerak. D2 vizasini ham turlari ko'p. D2 1, masalan 2 yillik kollej bo'lgan bo'lsa, D2 2, D2 3, D2 4 turdagi vizalar bor. Bakalavr, magistr, o'zaro xalqaro almashinuv bo'yicha kelgan vizalar va hokazo turlari bor. Bu kichkina qo'shimcha. Endi 2019-yil 1-oktabrdan boshlab ma'lum bir universitetlarga, ma'lum bir davlatdan chet ellik talabalar hujjat topshiradigan bo'lsa, ularga nisbatan qo'yilayotgan talablar biroz qiyinlashtirildi. Shularga qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Masalan, o'zi umuman oladigan bo'lsak, Koreyada universitetlarning reytingi bor. Bu universitetlar 5ta guruhga bo'linadigan bo'lsa, shundan eng yuqorisi A guruhiga kiradigan universitetlar Ta'lim vazirligi va immigratsiya xizmati tomonidan maxsus monitoring va tekshiruvlardan o'tgandan keyin ishonch qozongan universitetlar. Bu universitetlardagi talabalar hujjat topshiradigan bo'lsa, nisbatan viza olish ehtimollari ham yuqori. Xalq tilida aytganda, TELEX viza olish degan so'z bor. Shu TELEX vizani olishda ham yordam bera oladigan universitet toifasiga kiradi. Bundan tashqari, bundan quyi turuvchi universitetlar bor. A guruhiga yetib bormagan, lekin eng quyi guruhda ham bo'lmagan o'rta bo'g'indagi universitetlar bor va eng pastida chet ellik talabalarni vizasi muddati tugagandan keyin yoki masalan viza muddati tugamasdan oldin o'qishni tark etib legal bo'lib ketadigan holatlari yuqori bo'lgan universitetlar, boshqa parametr, boshqa ko'rsatkichlarga ko'ra juda orqada oqsayotgan universitetlarning reytingi bor. Mana shu universitetlarga nisbatan, ya'ni reytingi quyi bo'lgan universitetlarga 21ta davlatdan hujjat topshiradigan chet ellik talabalarga nisbatan ayrim qo'shimcha qiyinroq talablar qo'yilgan. 21ta davlat qatorida O'zbekiston ham bor. Bu davlatlarni alohida ro'yxat qilib ajratilishiga sabab mana shu davlatlardan kelgan chet ellik talabalar yoki bo'lmasa umuman olganda shu davlat fuqarolarining orasida Koreyaga kelgandan keyin noqonuniy bo'lib ketish, ya'ni illegal holatga o'tib ketish ehtimollari yuqori bo'lganligi uchun bu davlatdan keladiganlarga nisbatan talablar biroz qiyinroq. Demak, 2 yillik kollejga keladigan bo'lsa, endi topik 3 darajadan koreys tili bo'yicha topik 3 darajasi talab qilinadi. Universitet bakalavriga yoki masalan bakalavrdan yuqori bo'lgan magistr, PhDga keladigan bo'lsa, topik 4-chi daraja yoki undan ortiq daraja bo'lishi talab qilinadi. Yana bir marta aytaman, hamma universitetga emas, balkim o'rta bo'g'in, o'rta bo'g'indan quyi bo'lgan universitetlarga nisbatan shu talab kuchaytirilyapti. O'zbekistondan kelmoqchi bo'lgan talabalar shu narsani hisobga olib qo'yishlarini iltimos qilardik. Lekin bitta istisno bor, oliy ta'limda bakalavr yoki magistr yoki bo'lsa PhDga kelmoqchi bo'lganlar, o'qitish tili ingliz tili bo'lgan universitetlarga yoki yo'nalishlarga topshiradigan bo'lsa, ularga bu holat taalluqli emas. Ular IELTS yoki bo'lsa TOEFLga o'xshagan sertifikatlar bilan topshirishingiz mumkin. Endi oldingi suhbatimizda to'xtalishga ulgurmagan, lekin O'zbekistondan turib eng ko'p murojaat qilinadigan qolgan viza turlari haqida ham hozir to'xtalamiz. Aslini olganda, birinchi sonimizda aytganimizda viza kategoriyalari 36 ga yaqin kategoriya bor. Har bitta kategoriyada bir nechta turlari bor. 100dan ortiq viza turlari bor, lekin hammasiga to'xtalmaymiz. Javohir, marhamat. Rahmat Jamshid aka. O'sha o'tgan safargi mavzuni davom ettirsak, keyingi viza turimiz C31 yoki C31 degan viza, mehmon viza ham deyiladi oddiyroq qilib aytganda. Bu o'sha Koreyada yurgan O'zbekiston fuqarolari o'zini qarindoshlarini, odatda qarindosh deganda yaqin qarindoshlarini, masalan ota-ona, aka-uka, opa-singil yoki ayoli yoki farzandlari. Faqat yaqin qarindoshlar odatda. Men shu paytgacha hali ko'rmaganman, uzoq qarindoshlarni chaqirgan insonni ko'rmaganman. Shu C31 degan viza bilan chaqiriladi, mehmonga chaqirsa bo'ladi. Bu viza haqida ma'lumot juda ko'p, ya'ni Koreyada qaysi vizada yurgan O'zbekiston fuqarolari chaqira oladi-yu, qaysi vizada yurganlar chaqira olmaydi degan joylari ham bor o'ziga yarasha. Lekin ular haqida to'xtalmaymiz, chunki ma'lumot juda ham ko'p. Uni vizalar haqida har bitta vizani ko'rganda gaplashamiz. Shu qisqacha gap shuki, asosan talabalar, Koreyada yurgan talabalar yoki G7 vizada ishlab yurganlar odatiy usullar bilan Koreyaga kelgan O'zbekiston fuqarolari yaqinlarini chaqira oladi. Lekin bitta istisno bor.
istisno 7-9 vizalariga. 7-9 vizasi bilan, ya'ni davlat, ya'ni Koreya va O'zbekiston o'rtasidagi kelishuv bilan Koreyaga kelib mehnat faoliyati bilan shug'ullanayotgan vatandoshlarimiz C3-1 viza bilan o'z yaqinlarini chaqirish deyarli imkonsiz desa ham bo'ladi. Men ko'rdim har xil reklamalar, hattoki internet Instagramda ko'rdim adashmasam, har xil reklamalar bo'lyapti. 7-9 vizadagilar C3 viza, C3-1 vizasi bilan oila a'zolaringizni chaqirib beramiz degan holatlarni men guvoh bo'ldim. Lekin bulardan ham ehtiyot bo'lish kerak, chunki bilmadim qaysilari to'g'ri ishlayapti, qaysilari noto'g'ri ishlayapti, hech qanaqa ma'lumot bera olmayman bu haqda. Lekin ehtiyot bo'lish kerak. Odatda 7-9 viza bilan chaqirish juda ham qiyin va deyarli imkonsiz desa ham bo'ladi. Umumiy qoida shuki, 7-9 viza haqida siz aytganingizdek, boshqa viza turlariga qaraganda ko'p imkoniyatlari o'ta cheklangan viza. Shularning qatorida o'z yaqinlarini qisqa muddatga bo'lsa ham chaqirish imkoniyati yo'q, lekin bunga ham istisno holatlar bor. Bu borada 7-9 haqida suhbat ketganda kengroq to'xtalamiz. Hozirgi holatda bilib qo'yishingizni iltimos qiladigan narsamiz shuki, 7-9 ga qisqa muddat bilan oilalaringizdan, yaqinlaringizdan chaqirib beramiz deyotgan turli xil reklamalarga juda ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishingizni xohlardik. Sababi ular istisno holatlaridan to'g'ri yoki noto'g'ri turli xil usullar bilan foydalanish orqali shu narsani amalga oshirishga harakat qilishyapti. Rahmat Jamshid aka. Endi mana keyingi viza F3 vizasi. F3 vizasi bilan C3-1 vizasini farqi shundaki, F3 vizasi ko'p uzoq muddatga olsa bo'ladigan viza. Ya'ni u ham boshida o'sha 90 kunga beriladi, 3 oyga beriladi. Lekin Koreyaga kelgandan keyin u 3 oylik muddatni taklif qilgan insonning vizasiga to'g'rilab uzaytirsa bo'ladi. Masalan, taklif qiluvchi Koreyada o'qiyotgan bo'lsa, hali 1 yil yana yurishi mumkin bo'lsa Koreyada, masalan, deylik, o'sha chaqirgan insonini ham ko'p holatlarda o'zini ayolini yoki oilasini, farzandlarini vizasini o'ziniki bilan tenglashtirib olishi va o'zi Koreyada qancha yursa qonuniy talablarga javob bera olsa, o'zini oilasini ham o'sha F3 bilan chaqirgan oila a'zolarini ham teppa-teng viza qilib o'zi bilan olib yurishi mumkin bo'ladi. Lekin tushunish kerak bo'lgan narsa shuki, F3 vizada ham inglizchasida dependent visa deydi. Bu dependent degani bog'liq degani. Taklif qilinuvchi odam taklif qiluvchiga bog'liq bo'lishi kerak. Masalan, uni ayoli bo'lishi kerak, uni masalan farzandlari bo'lishi kerak. O'shaning uchun F3 viza bilan odatda yoki odamlar ayolini chaqiradi yoki farzandlarini chaqiradi. Bundan tashqari Koreyada yashayotganlar ma'lum bir viza egalari o'z ota-onalarini F1 vizasi orqali ham chaqirishlari mumkin. Umuman aytganda, hozir javob to'xtalganda C3-1 vizasi, F1 vizasi, F3 vizasi oila a'zolari va bevosita yaqin qarindoshlarni chaqirish vizalari deb qarasak to'g'ri bo'ladi. Farqi C3-1 vizasi qisqa muddatli viza bo'lgani uchun uzoq bilan 3 oygacha berilishi mumkin. Koreyada 3 oygacha turishi mumkin. 1 oy turib chiqib ketsa ham bo'ladi, lekin uzoq bilan 3 oygacha. F1 va F3 vizalari esa uzoq muddatli vizalar bo'ladi. Chaqirgan odamni vizasiga bog'liq. Chaqirgan odam vizasi 6 oy bo'lsa 6 oygacha, undan keyin cho'zilar bo'lsa oila a'zolariniki ham cho'ziladi. Jamshid aka, men shu joyiga qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. C3-1 vizasini Koreyada kelib cho'zib bo'lmaydi. Shu narsani yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Yaxshi eslatma bo'ldi shu. Ha, ba'zi istisno holatlar bor deb o'ylardik, lekin oxirgi paytlarda unaqangi istisno holatlar ham qolmagan. Oldin bo'lgan, oldin haqiqatan C3-1 viza bilan kelib, qisqa muddatli 3 oylik viza bilan kelib, uzoq muddatli vizaga o'tib olish amaliyoti bo'lgan. Bu o'zim shaxsan shunaqa insonlar guvohman, lekin oxirgi paytlarda bu narsa to'xtatilgan. Qat'iyan to'xtatilgan. Nimaga? Chunki O'zbekistonda F3 berish keng amaliyotga o'tdi. O'zbekistonda oldin F3 berilmasdi, deyarli berilmasdi desak ham bo'ladi. Oxirgi paytlarda mana O'zbekiston ham rasman o'zini sayti qiziq holat, rasman saytda keltirilgan vizalarni ro'yxatida F3 yo'q bo'lsa ham, F3 ga hujjatlar qabul qilinadi, C3-1 vizasi endi keltirilgan, o'shan bilan bir xil, deyarli bir xil hujjatlar topshiriladi. F3 viza olsa bo'ladi O'zbekistondan. Shuning uchun C3-1 vizasini Koreyada kelib uzoq muddatligiga o'tkazishga yoki cho'zdirishga zarurat yo'q deb hisoblaydi immigratsiya. Juda ko'p tanishlarimiz borib C3-1 vizasini cho'zdira olmasdan yaqinlarini O'zbekistonga qaytarib jo'natib yuborishyapti. O'zbekistondan topshirayotganlar, iltimos shu nuqtasiga e'tiborli bo'lib, agar uzoq muddatlik vizaga topshirish niyatida bo'lsangizlar, biroq F3 ga topshiringlar. C3-1 ga topshirib almashtirib olish haqida o'ylamasangizlar ham bo'ladi. Haqiqatan ham javohir shu juda muhim qo'shimcha bo'ldi. Aslida nimaga bunaqa bo'ldi? Buni ham bir sababini oladigan bo'lsa, to'g'ri tushunishligi uchun C3 viza bilan kelgandan keyin
til kursiga D4 birga ham hujjat topshirib o'tish mumkin edi oldin. D2 vizaga ham o'tish mumkin edi, ya'ni oliy ta'lim olaman degan. Qolaversa boshqa vizalarga ham o'tish mumkin edi, ruxsat etilgan ma'lum bir toifalariga. Lekin holat shunaqa bo'ldiki, O'zbekistondan turib D4 yoki D2 yoki boshqa vizalarga hujjat topshirib viza olish juda qiyinlashib keturgandan keyin ko'pchilik qaysi yo'lga o'tdi? Qisqa muddatli viza bilan kelib olish nisbatan oson bo'lgani uchun shu viza bilan kelib Koreyada o'zgartirishni boshlashdi. Ana shu holat o'zgargandan keyin bu narsani ham Koreya immigratsiya xizmati oxiri tushunib yetdi. Undan keyin nima qildiki? Faqat O'zbekistonga nisbatan emas, bu holat boshqa hal etganimiz ham 20 bitta davlat bor. Ba'zi birlar tomonidan suiiste'mol qilingani uchun va alal oqibat shu suiiste'mol qilishlik juda ko'payib ketgani uchun shu cheklovni qo'yib qo'ydi. Ya'ni qisqa muddatdan kelsang, shu muddatda yana chiqib ketasan, boshqa statusga o'ta olmaysan. Oxirgi marta ko'rganimda qizil qilib yozib qo'ygan edi. Shu davlatdan keladigan bo'lsa, ma'lum holatlarga taalluqli emas bu. Bu boshqa vizaga o'tkaza olmaydi. Qisqa muddatli viza bilan kelmoqchi bo'lganlar javohir aytganda albatta hisobga olib qo'yinglar. Boshqa vizaga o'tish juda qiyin bo'ladi. Umuman olganda qisqa muddatli va uzoq muddatli vizalar bilan yaqinlarni chaqirish haqida yana alohida suhbat uyushtiramiz. Har bir viza bo'yicha hujjatlarni qanaqa tayyorlash kerak bo'ladi, nimalarga e'tibor berish kerak bo'ladi, bu haqida ham gaplashamiz. Jamshidniki hozir yana bitta holat esimga tushib qoldi. Mana boshida aytdik, C31 bilan F3 vizaga, ya'ni qisqa va uzoq muddatli chaqirishga tayyorlanadigan hujjatlarning ro'yxati deyarli bir xil. Ba'zi farqlar bor, buni aytiladi. Lekin hujjat topshirishda ularni farqi nimada bo'ladi? Hujjat topshirishda ariza to'ldiriladi, onlayn ingliz tilida ariza to'ldiriladi. Ariza to'ldirayotganda alohida e'tibor bilan o'sha maqsadi degan joyida ko'rsatilishi kerak. Ya'ni qanaqa vizaga topshirilyapti, F3 deb alohida belgilab ketish kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, Koreyada qolish muddatini yoziladi. U arizada to'ldirish kerak. Ya'ni masalan intended period of stay deydi inglizchada, ya'ni Koreyada qancha qolishni rejalashtiryapsiz degan joyi bor. O'sha joyidagi albatta 90 kundan ko'p muddatni ko'rsatish kerak, agar F3 ga topshirayotgan bo'lsangiz. Masalan, F3 deb yozsangiz, lekin 90 kundan kam muddatni ko'rsatsangiz, yoki masalan 30 kun turmoqchiman Koreyada desangiz, ba'zida eshitdikki, F3 ga topshirganlarga ham C3 berib chiqaradi. C3 berib chiqarib yuboradi. Ya'ni sen o'zi Koreyada 30 kun ketayotgan ekansan, ha, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. A nima qilasan unda F3 vizani? Mana senga C3 viza deb turib, F3 ga topshirib, qo'liga C3 viza olganlar bor. O'shaning uchun ikkita eng muhim nuqta, bitta ko'rsatib yozish kerak F3 degan viza turiga topshirilayotganligini. Ikkinchidan, muddati Koreyada qancha turilmoqchi degan joyiga 90 kundan ko'p muddatni ko'rsatish kerak. Ikkinchidan, uchinchidan bu taklif hali hujjatlar haqida hali gaplashamiz. Taklif qiluvchi tayyorlayotgan hujjatlarida kafolat xati bor. Kafolat xatida ham muddat ko'rsatiladi. Kafolat xatida ham iloji boricha ko'proq muddat ko'rsatish kerak va taklif nomada ham yozish kerak. Men masalan oila a'zolarimni, ayolimni, farzandlarimni kim bo'lsa uzoq muddat men bilan turishini xohlayman degan ma'noda jumla qo'shib ketish kerak. Ya'ni topshirayotgan odam F3 ga topshirish niyatida qat'iyligini konsulga ko'rsatish kerak. Bo'lmasa, sen uzoq muddatga ketmayotgan ekansan, senga C1 viza ham bo'laveradi deb shunaqa muomala ko'rib qolish ehtimoli ham yo'q emas. Hozir yana bir narsaga ko'zim tushib qoldi. C3 viza bilan kelgandan keyin D2 viza, ya'ni oliy ta'limga o'tkazishdagi cheklov haqida qo'shimcha narsa. 2019-yil 11-iyungacha bitta holatda mumkin bo'lgan ekan C3ni D2 vizaga o'zgartirish. Ya'ni O'zbekistondan kelgan bo'lsa ham, hali 20 bitta davlatdan kelgan bo'lsa ham, u ham bo'lsa, ozgina oldin tilga olib o'tganimizdek, koreyachasiga injing tehak deydi, ya'ni immigratsiya xizmati va ta'lim vazirligi tomonidan monitoringdan o'tib, eng yuqori reytingga ega bo'lgan ishonchli universitetlarga topshirsagina shunda o'zgartirish mumkin bo'lgan ekan, lekin bu ham 11 iyundan boshlab bekor qilingan ekan, mumkin emas ekan. Shu narsani ham hisobga olib qo'yishlarini xohlardim. Xo'p, yana eng ko'p murojaat qilinadigan vizalardan qaysi turi qoldi? E9 qoldi. Ha, to'g'ri, E9. Rahimjon, E9 haqida bir atroflicha to'xtalib o'tsangiz. E9 bu xalq tili bilan aytganda kontrakt deyishadi. No professional ish vizasi hisoblanadi. E9 vizasini, demak, davlatlar aro o'zaro shartnomaga muvofiq, to'g'ri, Koreya tomonidan kvota ajratiladi va shunga muvofiq O'zbekistonda o'sha mehnat migratsiyasi masalalari bo'yicha agentlik tomonidan amalga oshiriladi. Ular o'sha sayti migration.uz, uni linkini berib o'tamiz. Xo'p, o'sha sayt orqali batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. O'sha E9 vizasi odatda
o'sha O'zbekiston holatini olib qaraydigan bo'lsak, EPS topik degan tuxum bor. Kolesterol darajasini belgilaydigan alohida o'sha E9 uchun ishlab chiqilgan imtihon bor. O'sha imtihondan o'sha 3 bosqichda hozirgi kunda kelib amalga oshiriladi. O'sha 3ta bosqichdan o'tib, suhbatdan o'tganlarni o'sha ma'lum bir talablarga javob beradigan korxonalar o'sha ishchini tanlab, mana shu ishchi menga ma'qul deb o'sha sistema orqali kelinadigan viza turi hisoblanadi. Bu vizada o'sha birinchi marta kelganda 3 yilga beriladi. 3 yilga beriladi. 3 yildan keyin o'sha korxona agar xohlasa ishchi bilan yana 1 yil 10 oy muddatga cho'zdirib, jami o'sha 4 yil 10 oy bo'ladi bu vizaning umumiy davomiyligi. Hozir bugungi kunda o'sha O'zbekistondan ham juda ko'p yurtdoshlarimiz bu vizaga topshirib, viza olib kelishyapti. Shu holatda bitta narsani ta'kidlab o'tish kerak. Koreya tomonida o'sha umumiy nodongbu deydi koreyachasiga, Mehnat vazirligi tomonidan O'zbekistonga E9 vizasini berish bo'yicha faqatgina o'sha Mehnat va bandlik vazirligi qo'shdagi agentlik orqaligina hujjat topshirish mumkin. Hech qanday xususiy agentliklarga o'sha vakolat berilmagan. Shuning uchun yurtdoshlarimizdan so'rab qolamiz. Bu borada, demak, E9, ya'ni ishchi vizasi bilan kelish uchun faqatgina o'sha Mehnat va bandlik vazirligi qo'shdagi agentlik orqaligina, demak, o'sha migration.uz saytidan batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bu agentlik haqida. O'sha agentlik tomonidangina jo'natiladi. Boshqa qandaydir xususiy agentlik yoki kimdir siz o'sha kontrakt orqali Koreyaga jo'natishga yordam beraman desa, unga ishonmasligingizni so'rab qolamiz. Chunki ular hammasi qandaydir yo'llar bilan sizni pulingizni olib, vaqtingizni bekorga ketishingizga sababchi bo'ladi, xolos. Rahimjon, shu joyiga sal jo'nroq tushuntirib ketaylik, tushunarliroq bo'lishi uchun. Mana masalan, O'zbekistonda bir fuqaro, o'zbekistonlik fuqaro Koreyaga kelmoqchi. Diplomi yo'q, oliy ta'lim o'qimagan, masalan, deylik yoki o'qigan, farqi yo'q. Koreyaga kelmoqchi, o'sha 4 yil 10 oylik vizada kelib, ishlab, ozgina pul topib ketmoqchi. Birinchi ishni nimadan boshlash kerak? Birinchi navbatda o'sha fuqaro koreys tilini o'rganishdan boshlash kerak. Koreys tilini chunki EPS topik, o'sha ballik tizim bu 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchisi, demak, test sinovlari kompyuter orqali amalga oshiriladi. U test sinoviga 1 yilda cheklanmagan miqdorda 12 martagacha imtihon topshirish mumkin. O'sha migration.uz saytidan ro'yxatdan o'tib, to'lovini qilib, kelib, imtihonni topshirib, birinchi bosqichdan o'tgandan keyin ikkinchi bosqich bu o'sha haqiqiy biz yuqorida aytib o'tganimdek EPS topik bo'ladi. Koreyadagilar bilishadi, misol uchun topik imtihoniga o'xshash, lekin asosan o'sha professional yoki noprofessional ishchilar uchun moslashtirilgan test tizimi hisoblanadi. O'sha test tizimidan masalan topshiradilar. Bu holatda ham misol uchun 1 yilga umumiy hisobda misol uchun deylik 2000 ta o'sha ishchi olishni rejalashtirayotgan bo'lsa shartnomaga muvofiq Koreya bilan O'zbekiston eng yuqoridan boshlab 2000 ta odamgacha bo'lgan joyni chiziq tortiladi. Bu degani, demak, imtihondan topshiradi. Misol uchun 100 ballik tizim deylik. 2000 ta odam 98 ball bo'lsa, 98 ballda chiziq tortadi. Uyda misol uchun ma'lum bir 60 balldan yuqori topsangiz, bu testdan o'tasiz degan joyi yo'q. Shuning uchun imkoni boricha yaxshilab masalan uchun koreys tilini o'rgangan o'sha arizachi yoki topshiruvchi yoki o'sha xohishmand shaxs keyingi bosqichga o'tadi. Bu asosan suhbat bo'ladi yoki bo'lmasligi ham mumkin, lekin ikkinchi bosqichni tugatgandan keyin salomatlikdan sog'ligini tekshiruvdan o'tiladi. Salomatligi darajasi qandayligini bilish uchun tekshiruvdan o'tiladi. Udan o'tgandan keyin Koreyadagi tizimga tushadi. Agar 3-chi bosqichda masalan suhbatda ham o'tadigan bo'lsa, u holatda yana Koreyadagi korxonani tanlash imkoniyati yuqoriroq bo'ladi, chunki odatdagi topshiruvchidan ko'ra mana 3-chi bosqichda suhbatdan ham o'tgan topshiruvchini darajasi yana yuqoriroq bo'ladi. Lekin bitta tomonini ta'kidlab o'tish kerak. Albatta, masalan, 2-ta bosqichda yoki 3-ta bosqichda imtihondan o'tgan degani bu 100% viza oladi degani emas. Demak, o'sha imtihondan o'tgandan keyin ham bazadan Koreyadagi kompaniya tanlab olsagina unga viza beriladi. Bo'lmasa ancha kutaverishi mumkin, to taklif kelmaguncha, to'g'rimi? Bu ro'yxatda masalan o'sha imtihondan o'tgan shaxsni
familiya ismi bu ro'yxatda 2 yilgacha turadi. 2 yildan keyin o'z-o'zidan olib tashlanadi bu ro'yxatdan. Shuni ham ta'kidlab o'tish kerak. Anu jeton degani qaysi jarayonda u? Anu jeton oldim deydi-ku. U oldin shunaqa jeton degan tizim bo'lgan. O 2015-2014 yilgacha bo'lgan davrda jeton tizimi bo'lgan. Bu o'sha ko'pchilik biladigan o'sha stadionlarda katta stadionda koreyslar borib suhbat qilib jeton bergan ikkinchi bosqichga o'tish uchun. Hozirgi kunga kelib bu ancha texnologiya rivojlanishi natijasida kompleks test markazi bor, tashkillashtirilgan. Birinchi tizim testlari o'sha yerda amalga oshiriladi. O'sha kompleks test markaziga borib, imtihonga kirish mumkin. Aytganimda bu imtihon birinchi bosqich hisoblanadi. O'sha xalq tili bilan aytganda jeton oldim degan qismi o'sha birinchi qism hisoblanadi. Bu ko'pincha juda katta ahamiyat kasb etmaydi. Bunda misol uchun olingan balli tagidan chiziq chizilmaydi. Ko'pchilik ikkinchi bosqichga o'tkaziladi. Masalan, boshlang'ich tushunchaga ega bo'lgan, koreys tili haqida boshlang'ich ma'lumotga ega bo'lgan shaxslari ko'pi ikkinchi bosqichga o'tadi bu holatda. Lekin asosiy hisoblangan turi, demak, o'sha bosqich ikkinchi tur hisoblanadi. Shetga bir yana bir muhim qo'shimchalardan bir nechtasi bor, esimga tushib qoldi mana. Siz aytganingizdek, jeton holati bekor bo'lib ketishiga ham o'zi aslida sabablari ko'pchiligi ma'lum. E900 yuziga qiziqqanlar biladi. O'sha paytlarda ajiotaj kuchli bo'lardi, uriqi to'polon ko'p bo'lardi, norozichiliklar, e'tirozlar ko'p bo'lardi, to'g'rimi? Korrupsiya degan narsalar bo'lardi. Mana shunaqa narsani oldini olish uchun hozirgi sistemaga o'tkazildi, to'g'rimi? Bu bitta sababi. Yana bitta qo'shimcha, hali siz aytganingizdek, topikki IPS degan topik bor, unga ham link beramiz. Undan ko'ra biroz osonroq, lekin bunga ham tayyorlanishi o'zining usullari bor. Ba'zilar kitobini sotib olib tayyorlanadi, lekin yordam bo'lishi uchun qo'shimcha ma'lumot berib o'taman. IPS o'zini saytida link beramiz. IPS topiki bo'yicha bepul kitoblar bor. Fayllarini ko'chirib olib, shu fayl bo'yicha tayyorlansa bo'ladi. Uchinchi qo'shimcha E9 vizasi aytganimizdek, bittada 4 yil 10 oyga berilmaydi, to'g'rimi? 3 yilga. Undan keyin ma'lum bir shartlar o'rtaga chiqadigan bo'lsa, to'g'ri keladigan bo'lsa, qo'shimcha ravishda 1 yil 10 oy, jami 4 yil 10 oy. Bu muddat tugagandan keyin E9 egalari Koreyani o'zida turib boshqa vizaga o'ta olmaydi. Shunaqa savollar ko'p kelyapti. E9 da mana vizam tugayapti. D2 ga topshirsam bo'ladimi yoki D4 ga, ya'ni til kursiga yoki o'qishga topshirib davom ettirib ketsam bo'ladimi deyotgan savollar juda ko'p bo'ladi. Bu narsa aslida mumkin emas. Faqat bitta usuldagina mumkin. Qanaqa? Vizani betta almashtira olmaydi. Til kursiga topshirmoqchi bo'lsa, til kursini o'qitadigan tashkilot topadi, pulini to'laydi, shartnomasini, shartlarini bajaradi. O'qishga qabul qiling degan qog'ozni oladi, O'zbekistonga borib, elchixonaga topshiradi. Ana shunday viza bersagina keyin qaytib kirib keta oladi. E9 degilar Koreyani o'zida turib D4 ga yoki D2 vizaga almashtira olmaydi. Faqat o'qish pulini to'lab, qog'ozlarni olib O'zbekistonga ketishi mumkin. Ana ertadan turib D4 yoki D vizani, D2 vizani ola olsagina Koreyaga keyin qaytib kelishi mumkin. Oxirgisi, nima uchun 4 yil 10 oy? Nimaga 4 yil emas? Nimaga 5 yil emas? Qiziq savol tug'iladi, to'g'rimi? Nimaga aynan 4 yil 10 oy? Men bilmasaganman nimaganligini. 5 yil bo'lib ketmasligi uchunmi? 5 yil bo'lsa fuqarolikka topshirishga huquqi bo'lib qoladi, o'shaning uchun. To'g'ri. Ya'ni sababi Koreyada kimdir qonuniy ravishda bir vizada yoki bir nechta vizalarda ahamiyati yo'q, 5 yil uzluksiz yashasa fuqarolikka yoki bo'lmasam doimiy yashash huquqini beruvchi F5 vizaga topshirish shartlaridan bittasini bajargan bo'ladi. Ya'ni bir nechta shartlar bor. 5 yil yashadim, men F5 ga yoki fuqaroligiga topshirishim mumkin ekan, olishim mumkin ekan degan gap yo'q. Bir nechta talablari bor. Shu talablardan eng qiyini Koreyada uzluksiz 5 yil yashagan bo'lish kerak degan javob. Ana shu shart amalga oshib qolmasligi uchun, chunki E7dan E9dan ko'zlangan maqsad Koreya o'z muammolarini hal qilish. Shu qatorda chet elliklar ham kelib foydalanib ketadi. Shu maqsad amalga oshsin bo'lsa, boshqa narsa bo'lmasin degan maqsadda 4 yil 10 oy qilingan. Shundan keyin chiqib ketishga majbur. Unda haliga O'zbekistonga qaytib ketib, ikkinchi marta E9 olib keladiganlar bu talabga tushmay qolar ekanda. Ularda hisob boshqatdan boshlanadi. Nolda. Hisob boshqatdan boshlanadi. Shu tomori bor. Shuning uchun ko'pchilik to'g'ri uchun qo'yish kerak. 4 yil 10 oy qilib qo'yishgani sababi shunda. Tushunarli. Mana endi vizalar haqida gaplashdik. Vizalarga hujjat topshirish jarayonlari haqida to'xtaladigan bo'lsak, Johir marhamat, bo'lmasam siz boshlab bersangiz. Ya'ni bironta bir turdagi vizaga topshirish qaysi nuqtadan boshlanadi? Ish nimadan boshlanadi? Oldin qanaqa edi-yu, hozir qanaqa? Shu haqida ham bir to'xtalib o'tsak. Avvalambor Koreya elchixonasidan viza olish uchun hujjat tayyorlayotgan odam bilish kerak bo'lgan birinchi narsa bor.
birinchi narsa shuki, elchixonani sayti bor. overseas.mofa.gov.kr buni berib ketamiz. Shu sayt bor. U yerda barcha ma'lumotlar berilgan, ya'ni viza turlari, qanaqa hujjatlar kerak, yoki masalan dam olish kunlari haqida, viza u vizaga kiritilayotgan o'zgartirishlar haqida, va hokazo tur firmalar haqida, o'sha kim orqali topshiriladi, tartibi qanaqa bo'ladi, shular haqida ma'lumot berib boriladi muntazam ravishda. Shuning uchun topshirayotgan odam birinchi bo'lib shu saytga bir marta hech yo'q kirib qo'yishini xohlardim. Bu albatta foydadan xoli bo'lmaydi. Endi vizaga topshirish oldingi holat qanaqa edi, hozirgi holat qanaqa edi? Oldin 2017-yilgacha hamma elchixonaga to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni shaxsan borib hujjat topshirish imkoniyati bor edi. Ya'ni siz Koreya elchixonasiga viza olmoqchi bo'lsangiz, hujjatlarni tayyorlab, o'zingiz elchixonaga shaxsan borib, hujjatlarni o'z qo'lingiz bilan berib, topshirib, 14 kundan keyin viza olish imkoniyatingiz bor edi. Endi oldingi holatda o'ziga yarasha muammolar juda ko'p edi. Masalan, turna qator navbatlar bor edi. Shuning uchun men o'zim eslayman, biz topshirganimizda tong sahardan kelish kerak bo'lardi. Tong sahar qo'ying, soat tungi 11, 12, 1 borib, bir kun oldin tunda borib, navbatga turishga to'g'ri kelardi hattoki. Soatlab, ertalab navbatingiz kelgan taqdirda ham, masalan, sizdan oldin 100 ta, 200 ta, 300 ta odam bo'lishi mumkin edi. O'shaning uchun bu o'ziga yarasha juda ham qiyin edi. Biz ham masalan viza topshirganimizda rosa qiynalganmiz. Haligacha esimdan chiqmaydi o'sha kunlar, chunki men qoyil qolardim. Nahotki shundoq Janubiy Koreyadagi davlatning elchixonasi mana shuni shu tartibga sola bilmasa deb hayron qolardim, to'g'risi. Chunki bir podaxonadagi gap edi-da. Podaxonadagi gap edi, bu juda ham ayanchli holat edi. Lekin yana yaxshi ham bir yo'lini o'ylab topishdi oxiri. 2017-yil o'zgartirish kiritildi. Endi viza olmoqchi bo'lgan odam to'g'ridan to'g'ri borib hujjat topshira olmaydi. Faqat bir yo'l bilan topshiriladi. Ular bo'lsa ham tur firmalar orqali. 2017-yildan beri Koreya elchixonasi o'ziga xos bir tanlov o'tkazib, har yili ma'lum bir tur firmalarni tanlab olyapti. Ya'ni ma'lum bir talablarga javob bergan, Koreya tanlovidan o'tgan tur firmalar shunday huquqni qo'lga kiritayapti va ular orqaligina hujjat topshirish mumkin bo'lyapti. Bu anchagina holatni yaxshiladi, anchagina qulayliklar yaratildi, lekin buni ham o'ziga yarasha noqulay tomonlari bor, endi buni haliroq aytaman. Lekin ba'zi istisnolar ham bor. Masalan, diplomatik viza deydi, o'sha davlat tashkilotlarining ma'lum mansabdor shaxslari diplomatik pasportlari bilan o'zlari to'g'ridan-to'g'ri elchixonaga borib topshira olishadi va hokazo va hokazo. Ba'zi istisnolar bor. Endi menimcha bu bizning suhbatimizni eshitayotganlar orasida istisnoli odamlar kam bo'lsa kerak. Lekin el qatori o'zimizga o'xshagan O'zbekiston fuqarolari odatda shu tur firmalar orqali topshiradi, ya'ni jismoniy shaxslar. Endi mana yuridik shaxslar bo'lishi mumkin, ba'zi biznes loyihalar orqali bo'lishi mumkin. Endi uning uchun o'sha saytiga kirib batafsil ma'lumot olinadi. Biz endi umumiy holat haqida gapiryapmiz. Bu tur firmalarni, demak, elchixona o'z saytida e'lon qilib boradi. Har yilda bir marta yangilanadi ro'yxat. Adashmasam 1-oktyabrdan bo'lsa kerak, har yili 1-oktyabrdan yangi tur firmalarini ro'yxati e'lon qilinyapti. Mana bu yilgisi ham yangi e'lon qilindi. Yaqinda o'sha 1-oktyabrda e'lon qilingan va har yili tur firmalarining ro'yxatida o'zgarish bo'lishi mumkin. Ya'ni siz o'tgan yili hujjat topshirgan tur firma keyingi yili yaroqsiz bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni siz unga hujjat topshira olmasligingiz mumkin. Shuning uchun saytga kirib, oldindan tekshirib, firibgarlarning qo'liga tushib qolmaslik uchun albatta e'tiborli bo'lish kerak. Elchixonaning saytida tur firmalarining nomlari, telefon raqamlari, manzillari, hattoki mana qoyil qoldim, Oboya Jamshidin aka o'zaro suhbatimizda aytib o'tdilar, hattoki tur firmaga to'lanadigan xizmat haqqini ham belgilab qo'yishibdi. Ko'rsatib qo'yishibdi, ya'ni 150 ming so'm deb. 150 ming so'mgacha deb qo'ydi. Ha, 150 ming so'mni eslatib o'tamiz. Chunki biz ba'zi tur firmalar 150 mingdan ko'proq ham narx qo'yishyaptida, bu bor amaliyotda uchrayotgan holat edi. Shuni ham yaxshi elchixona hisobga olibdi, baraka topsin. Endi bu ro'yxatga qaraydigan bo'lsak, tur firmalarining manzillarida asosan Toshkent ko'rsatilgan. Masalan, bitta tur firma bor edi, uni nomini aytmay qo'yaman. Vodiyda filiali bor edi, lekin elchixonaning ro'yxatida vodiydagi filialni manzili ko'rsatilmagan edi.
bu yil ro'yxat e'lon qilindi. Yana tur firmalarining ro'yxatlarida asosan Toshkent manzillari. Shuning uchun biz maslahat berardikki, masalan, viloyatdan topshirayotganlar hayron bo'lishi mumkin-da, nima, endi biz baribir Toshkentga borib topshiradigan bo'lsak, mana oldin ham elchixonaga Toshkentga borib topshirardik, hozir ham tur firmaga Toshkentga borib topshiradigan bo'lsak, bizga nima yengillik, bizga nima qulaylik bo'ldi deb hayron bo'layotganlar bo'lsa, mana shaxsiy maslahatim, shu tur firmalar ro'yxatini olib, bitta-bitta telefon qilib ko'rsanglar bo'ladi. Chunki ehtimoli yo'q emas, ba'zi tur firmalarining filiallari bo'lishi mumkin. Rasmiy filiallari, ya'ni juda katta ishlaydigan bir firma qilib, joy qilib ochilmagan bo'lsa ham, bir kichkinagina qilib, nuqta qilib, hujjatlarni qabul qilishayotgan rasmiy bo'lish kerak albatta. Rasmiy hujjatlarni qabul qilayotgan bir nuqta joy qilib qo'yilgan bo'lishi mumkin, balki viloyatlar orqali topshirish imkoniyati ham bo'lishi mumkin. Shuni bir aniqlashtirib olishni maslahat beraman. Shu holatdan eng to'g'ri yo'l qanday bo'ladiki, ko'chada ko'rgan odamga, masalan, Toshkentdan tashqari viloyatda bo'lgan insonlar ko'chada, "Ha, biz elchixonaga hujjat topshirib beradigan firmamiz" degan odamlarning gapiga ishonib ketmas, balkim javohir aytganda Koreya elchixonasining saytiga kirib, o'sha yilgi eng oxirgi ro'yxatni ochib, ana shu ro'yxatda berilgan nomerlar bo'yicha firmalarga telefon qilib, chunki Toshkentda hammasini bosh ofislari joylashgan, telefon qilib, "Men palonchi viloyatdanman. Shu viloyatda filialinglar bormi, yo'qmi" deb bosh ofisni o'zidan so'rab bilgan ma'qul. Ko'chadagi odamning gapiga ishonmang. Chunki ko'chadagi odam, "Ha, biz o'sha firmalarning filialimiz, biz ham shu ishni qilamiz" deb aldab ketishi ham mumkin. Shuning uchun eng to'g'ri yo'li ro'yxat bo'yicha bosh ofislarga bog'lanib, qaysi firmani filiali telefon qilayotgan odam istiqomat qiladigan viloyatda bo'lsa, ana o'sha filialga murojaat qilishi mumkin. Shunda aldanib qolmaydi. Shu yerda yana bitta muhim qo'shimcha bor. Favqulodda holatlar bo'lishi mumkin. Kimdir Koreyaga borib zudlik bilan tibbiy muolaja olish holatlari bo'lishi mumkin yoki Koreyada kimningdir yaqin qarindoshlari olamdan o'tib qolishi mumkin. Mana bunaqa holatlarda konsullik bilan bevosita bog'lanadigan telefon raqamlari bor, saytda berilgan. Ana shu holatda telefon qilib, holatni tushuntirib, qanaqa qilib viza olish jarayonini, vizaga hujjat topshirish jarayonlarini tezlatsa bo'ladi deb so'rasa bo'ladi. Lekin albatta men o'qishga topshirdim, biletni olib qo'yganman. Agar hozir menga tezroq viza bermasanglar, biletga kuyaman degan holatlar favqulodda holatga kirmaydi bu narsa. To'g'ri tushunish kerak bu narsani. Bu narsa uchun hozir gaplashamiz, qancha kutish kerak, nimani hisobga olish kerak, lekin umuman olganda tushundikani. Sog'liq sababli yoki bo'lmasa kimdir yaqin qarindoshi o'ta qiyin ahvolga tushib qolgan yoki olamdan o'tganda shunaqa holatlar bo'ladi. Mana bu holatlarda vaziyatni tushuntirib, ulardan yo'l-yo'riq ko'rsatmalarni olish mumkin. Mana bu holatda isno tariqasida jarayonlarni tezlatib berishligisi mumkin. Endi tur firmalarga hujjat topshirish, shu hujjat topshirish jarayonidagi ba'zi holatlar haqida gaplashsak, avvalambor endi nima hujjatlar kerakligi haqida hozir aytib o'tirmaymiz, chunki hujjatlar soni ko'p, vizaga qarab farqlanadi, har bitta viza uchun alohida, bu hozir shart emas, lekin ba'zilar haqida gapirib o'taman. Birinchisi bu ariza. Ya'ni har qanaqa joyga nimadir topshirishingizdan qat'iy nazar, viza olish uchunmi, boshqa uchunmi ariza topshirasiz, to'g'rimi? Ariza to'ldirayotganda hozir amaliyot shuki, siz hujjatlarni qilib boryapsiz, tur firmalar sizga ariza to'ldirib beryapti. Endi bu tur firmaga qarab holat har xil bo'lyapti. Ba'zi tur firmalar o'zi to'ldirib hujjatlarni topshirib boryapti, ba'zi tur firmalar o'rnida to'ldirib sizga ko'rsatyapti, ba'zi joylarda o'zingiz to'ldirib borsangiz ham qabul qilishyapti. O'shaning uchun eng to'g'ri yo'l nima bo'ladiki, bunda, ya'ni mayli siz boring, hujjatlarni to'ldirishda yordam berasiz, lekin siz o'zingiz uni astoydil o'tirib, erinmasdan tekshirib oling. Arizada keltirilayotgan har bitta ma'lumotni tekshirib oling. Tur firmalarga nisbatan hech qanaqangi hurmatsizlik qilish niyatim yo'q. Men ko'pgina tur firmalarni tanimayman ham, bilmayman ham, lekin biz eshitayotganimiz, ko'rayotganimiz, bilayotganimiz shuki, u yerlarda har xil odamlar ishlayapti. Ya'ni ba'zida ozgina savodi kamroq yoki ba'zida o'quvi kamroq, tajribasi kamroq bo'lgan xodimlar tomonidan ba'zi xatolarga yo'l qo'yish holatlariga biz guvoh bo'lyapmiz. Masalan, muhim ma'lum arizada keltiriladigan muhim ma'lumotlarda xatolik ketib qolish ehtimoli bor. Yoki inglizchada yozayotganda umuman, masalan, inglizchani yaxshi bilmaydigan ishchi o'tirgan bo'lsa, umuman boshqa ma'no chiqadigan narsani yozib qo'yish ehtimoli bor. Hattoki o'zim shaxsan guvoh bo'lganman, bittasi F3 vizaga topshirayotganda vizaga topshirishdan maqsad degan joydagi umuman buni maqsadini teskarisini yozib qo'ygan inglizchada. Masalan, borib aytishgan, tushuntirishgan, ular bitta uzr bilan cheklangan. Ha, bo'pti, uzr, xato qilibmiz deb bilan cheklangan. Lekin agar o'sha hujjatlar ertaga elchixonaga kirib ketadigan bo'lsa, viza berish rad qilinadigan bo'lsa, bundan kim yutqizadi?
bundan topshirayotgan odam yutqizadi. To'g'ri, yomon gumon qilmaymiz. Albatta, tur firmalar sidqi dildan xizmat qilishiga yaxshi gumon qilamiz faqatgina. Lekin hattoki men ba'zilardan eshitdim, qayta-qayta xato arizalarni ko'rib o'rganingizdan keyin yomon gumonga ham borib qolasiz-da. Ya'ni buni tur firma xolis qilyaptimi buni? Ya'ni buni noatayin bo'lyaptimi bu narsa yoki ataylab qilishyaptimikin degan xayolga ham borib qolish mumkin-da, chunki bundan kim manfaatdor? Masalan, siz topshirasiz, hujjat topshirasiz, pulini to'layverasiz, vizaga rad javob olaverasiz. Manfaatdor tomon kim degan haligi so'roq paydo bo'lib qoladi-da. O'shaning uchun iltimos qilardimki, topshirayotganda yaxshilab hujjatlarga e'tibor berib, arizani shaxsan o'zingiz tekshirib olib topshirsangiz, xudo xolisa viza olish ehtimolingiz ham balandroq bo'ladi. O'zingizni ko'nglingiz ham tinch bo'ladi. Haligi gap, o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shingni o'rtitma deydi-ku. O'zingizga to'g'ri bo'lsangiz, shunda boshqa hech kimdan gumon qilib, aybdorlar qidirib yurmaysiz. Taqdirga tan berib, ha, demak, nasibmasagan deysizmi, yana harakatingizni qilishingiz mumkin. To'g'ri javob, haqiqatda mana bu ariza blankasi qanaqa vizaga topshirilishidan qat'i nazar, hamma tomonidan to'ldiriladigan muhim hujjat bo'lgani uchun, eng birinchi hujjat bo'lgani uchun hamma inobatga olib qo'yish kerak bo'lgan narsa. Albatta, ming tajribali tilla ham hujjat ishlarini ham yaxshi biladigan inson tomonidan ham ba'zan bilib-bilmasdan xatoliklar yuz berishi mumkin, to'g'rimi? Bu inson omili degan narsa har doim bor-da. Doim bo'ladi degan narsa emas-ku. Shuning uchun ariza topshirayotgan odamni o'zi bir qator tekshirib qo'ysa, nur ustiga alo nur bo'ladi. Ortiqcha tushunmovchilik, noqulaychiliklar va muammolarni oldi olingan bo'ladi. Javohir, endi ma'lum bir vizalarga xos bo'lgan hujjatlar haqida gapirishadigan bo'lsak, mana Rahimjon ham gapirib o'tadigan joylari bor. D4-1 til kursi vizasiga va D2 oliy ma'lumot bakalavr, magistr, PhD'larga topshiriladigan hujjatlarning orasida bank qog'ozi haqidagi hujjat bor, to'g'rimi? Mana shu hujjatlarning umumiy talablari, u hujjatga qo'yiladigan muddatlar va shu narsalar haqida bir atroflicha to'xtalsak. Jamshidga rahmat, lekin bu savolingizga mendan ko'ra Rahimjon yaxshiroq javob bersa kerak. Rahimjon, iltimos, shuni o'zingiz yaxshiroq tushuntirib bersiz. Hozir D4-1, ya'ni o'sha til kursi yoki akademik vizalar hisoblanadigan D2 vizalarga topshirishda universitetlar bilan birgalikda elchixonada ham moliyaviy imkoniyatlarini qay darajadaligini tasdiqlaydigan minimum ma'lum bir summani ko'rsatish kerak deb belgilab qo'yilgan vizalar o'sha nima deydi, topshiriladigan hujjatlar qatorida, xalq tili bilan aytganda buni bankshot deyishadi. O'sha bankshotlarni qilishda misol uchun D4 viza, ya'ni til kursi bilan D2ni bir-biridan farqlanadi. Hozirgi kunda o'sha umumiy olib qaralganda Koreya bo'yicha eng ko'p o'sha noqonuniy yashab qolayotgan til kursidagi o'quvchilar soni bo'yicha O'zbekiston ham yetakchi o'rinlardan birida turadi. Shuning uchun hozirgi kunga kelib, demak, D4 ya'ni til kursiga topshiradigan arizachilar elchixonaga hujjat topshirayotganda moliyaviy imkoniyatini ko'rsatishda minimum hisoblanadigan o'sha summani oldin istalgan bankka bir kun qo'yib ma'lumotnomasini olib borgan bo'lsa, yaqindan beri bu haqiqiy kursga kirgan vaqt 2019-yil 1-oktyabrdan bo'ldi. Elchixona majburiy qilib so'rab qo'ydi. O'sha muddatdan boshlab til kursiga topshirayotgan arizachi ariza topshirishdan oldin 1 oy muddatda Toshkentda o'sha Korean Development Bank deydi, Koreya taraqqiyot bankining filialida 1 oydan oshiq bo'lgan muddat davomida turishi kerak bo'lyapti va o'sha bo'lgandan keyin, o'sha 1 oydan oshgandan keyin o'sha ma'lumotnomani olib elchixonaga taqdim qilish majburiyat qilib qo'yildi. Buni o'sha asosiy sabablardan biri, yuqorida aytganimdek, til kursiga hujjat topshirib Koreyaga kelib, keyinchalik yana 1 oy, 2 oy ma'lum bir muddat qonuniy yashab yoki yashamasdan o'sha ishlash maqsadida noqonuniy yashab qolish, o'qishga umuman bormay qolishlik holatlar juda ko'payib ketganligi uchun asosan o'sha Mongoliya, O'zbekiston, Nepal, Vyetnam, Xitoy kabi davlatlar misolida bu majburiy qilib qo'yildi. Bu ham o'sha qandaydir olib qaralganda arizachini, demak, til kursiga topshiradigan arizachini moliyaviy imkoniyatlari mavjudligini to'liq ko'rsatib berishini talab qilinish holat hisoblanadi. Bu ham o'sha chunki hozirgi kunga kelib noqonuniy yashab qolish eng bitta birinchi sababi bu moddiy qiyinchiliklar ekanligi sababli bu
majburiyat qilib qo'yildi, lekin misol uchun bakalavr yoki magistratura yoki o'sha doktorantura kabi D2 akademik viza topshiruvchilari istalgan bankda bir kun davomida qo'yib, uni ma'lumotnomasini topshirishlari kifoya qiladi. Hozircha bu ham, lekin ma'lum bir muddatdan keyin bu borada ham qandaydir o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Umumiy holatdan kelib chiqib, demak, vizadagi o'zgarishlar sodir bo'lishi mumkin. Shu kungacha ko'rib kelyapmiz juda ham ko'p o'zgarishlarni. Shu joyiga bitta qo'shimcha qilmoqchi edim, Rahimjon. Mana bank shotni yaroqlilik muddati deylik, ha, masalan, ma'lumotnoma berilgan kundan boshlab qancha muddat ichida u ma'lumotnoma yaroqli hisoblanadi? Ya'ni necha kungacha undan foydalanish mumkin degan mavzuda fikrlar turli bo'lyapti, turlicha bo'lyapti. Masalan, elchixonani saytida o'zbekcha ma'lumot qismida oldinlari bo'lardi 1 oy. Masalan, u oldin biz kelgan paytlarimiz, biz hujjat topshirganimizda bankdan olingan ma'lumotnomaning muddati 1 oy edi. Agar 1 oydan o'tgan bo'lsa, elchixona qaytarardi. Ya'ni 1 oydan o'tib ketgan bo'lsa, boshqa bitdan qilib kelardi. Ya'ni 1 oydan keyin yaroqsizga aylanib qolardi hujjat. Endi yaqinda, oxirgi 1-2 yilda bo'lsa kerak, elchixona saytida shunaqa ma'lumot paydo bo'lgan. O'sha bank shot degan qismida, ya'ni bankdan ma'lumotnoma degan qismida muddati 6 oydan o'tmagan degan jumla qo'shilgan. Endi keyinchalik rus tili qismidan bu ma'lumot yo'qolib qolgan. Bundan savol kelib chiqadiki, elchixona uchun yaroqli muddat qancha? 1 oymi, 2 oymi, 3 oymi, 6 oymi? Endi bu oxirgi mana o'zimda bo'lgan voqea, 2 kun oldin bir yigit menga yozdi, hattoki tashadi, elchixona bilan gaplashgan audiosini, ovozini yozib olibdi, menga tashadi, mana aka, mana qayerdan holat deb. U bola nima savolni so'ragan? D4 bo'yicha KDB bank, o'sha KDB Koreya taraqqiyot banki orqali qilingan mana 1 oy qo'yib qilingan ma'lumotnomani muddati qancha, qancha muddatli ma'lumotni qabul qilasizlar degan savolga elchixona xodimi, o'zbek xodimi 2 oy deb javob bergan. Ya'ni ma'lumotnomani 2 oygacha biz yaroqli hisoblaymiz degan bo'ldi. Shu bilan go'shakni qo'ygan, gap qisqa qilgan. Endi umid qilamanki, bu xodim o'zicha aytib yormagan, o'zidan osmondan olib aytmagan. Umid qilamanki, bu rasmiy ma'lumot o'rnida qabul qilinadigan bo'lsa, demak, xavotir olmasa ham bo'ladi. Ko'pgina topshirayotgan arizachilar ma'lumotnomani muddati, demak, 2 oy deb qabul qilsak bo'ladi. Men buni shaxsan o'zim eshitdim, ovozli suhbatda. Endi boshqa vizaga topshirayotganlarchi, masalan, D2 ga topshirayotganlar bor, C3 ga topshirayotganlar, umuman boshqa vizalarga topshirayotganlar uchun umumiy amaliyot 1 oy bo'lib kelyapti. Balki 1 oydan mana saytdagi oldin orada chiqqan ma'lumotga ko'ra balki 6 oygacha ham topshirish imkoniyati bordir. Lekin mana shu masalaga agar sizlar bilsanglar, javob bersanglar xursand bo'lardim. Mabodo agar sizlarda ham bu haqda ma'lumot yo'q bo'lsa, aniqlik kiritib ketsa yaxshi bo'lardi. To'g'ri, shu yerda muhim bir nuqta bor. Biz hozir mana suhbatni o'tkazayotganimizda ko'p ma'lumotni berayotgan paytda imkon boricha hammasini rasmiy manbalarga, shu kungacha chiqarilgan manbalarga asoslangan holatda berishga harakat qilamiz. Mana suhbatda boshidan buyon bir qancha vizalar haqida to'xtalayotganimizda ham Javohir, Rahimjon mana aytganimizda ko'p narsani elchixonada qo'yilgan oxirgi ma'lumotlar bo'yicha aytamiz. Mana chesto ham aytib o'tdik, bugun 28 dekabr 2019 yildagi ma'lumotlar. Bu narsa ertaga, bir kundan keyin, bir haftadan keyin yoki bir oydan keyin o'zgarishi ham mumkin. Shuning uchun eng to'g'ri ish nima bo'ladiki, hujjat topshirishdan oldin qaysi viza bo'yicha qanaqa hujjat kerak bo'ladi, shu hujjatlarni ro'yxatini ham eng oxirgi ma'lumotlar bo'yicha bir ko'rib olganingda ma'qul. Bizani suhbatimiz 1 yildan keyin ham internetda qoladi, 2 yildan keyin ham tinglovchilar eshitishi mumkin, birinchi marta eshitishi mumkin. Mana shu holatda suhbatga asoslanib, muammoga tushunmovchiliklarga duch kelib qolmaslik uchun berilgan linkka kirib, eng oxirgi ma'lumotdan foydalanganingizda to'g'ri bo'ladi. Bu rasmiy ma'lumotni berilishi hozir so'zma-so'z o'qib beraman. Muddati D4da ham, D2 vizada ham muddati 6 oydan oshmagan o'zingiz yoki ota-onangiz nomidagi bank ma'lumotnomasi deyilgan. O'zbekchasida. O'zbekchasida, ha. Ruschasida 6 oy degan joyi yo'q. Karachasida ham 6 oy deb qo'yibdi. Ruschasida bu ma'lumot yo'q. Mana bunaqa holatlar bo'lishi mumkin amaliyotda. Hatto rasmiy tashkilotlarda ham mana shunaqa ma'lumot, rasmiy manbalarda shunaqa bir-biriga to'g'ri kelmaydigan farqlilar. Bu ma'lumotni balkim elchixona eski bo'lsa, ertaga yangilab qo'yishi mumkin, lekin eng so'nggi ma'lumotlarni elchixona orqali bilgan yaxshi va hujjat topshirayotganda hujjat qabul qiladigan hozirgi tur firmalar ham oxirgi ma'lumotlarga ega bo'ladi. Ulardan ham qo'shimcha sifatida so'rab ko'rsa bo'ladi. Yana bitta holat, Jamshiddin aka, mana tur firma dedingiz,
haqida maslahat bermoqchiman. Ya'ni yana ham ehtiyotkor bo'lish uchun tur firmani ustidan ham yana elchixonadan tekshirib olish kerak. Kerak bo'lsa telefon qilib, imkon qilib. Nimaga? Nima uchun? Mana masalan, tur firmalar aksariyat hozir amaliyotda kuzatilayotgani tur firmalar 1 oydan ortig'ini qabul qilmayapti. Bank shotni 1 oydan muddati o'tganini qabul qilmayapti. Lekin kechagi bo'lgan elchixona bilan bo'lgan suhbat xodim aytyapti, 2 oy yaroqli deyapti. 2 oyga yaroqli deyapti. Ya'ni bu o'sha arizachi uchun bu qancha o'vargarchilik yana deylik. Masalan, u 1 oylik anaqasini 1 oylik ma'lumotnomasini yirtib tashlab, yana boshqatdan qilib, yana pul qo'yib, yana o'sha dollarlarni ovora qilib, masalan-da qancha o'vargarchilik. O'shaning uchun kerak bo'lsa, mayli tur firmani bir manba sifatida ko'rish kerak, lekin iloji bo'lsa, agar muammoli holat bo'ladi-ku, o'z mana shubhali holatlar, albatta hammasida demayman, shubhali, muammoli holatlarda iloji bo'lsa tur firmani ustidan ham elchixonadan tasdiqlab, ana undan keyin hujjat topshirilsa, ishonchlisi bo'ladi, o'vargarchilik ham kam bo'ladi. Chetda bir nozik nuqta bor, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p guvoh bo'lamiz. Bank hisob raqami haqidagi ma'lumotlarni nusxasi kimda bor? Iltimos tashlab yuboringlar degan talablar, iltimoslar ko'p bo'ladi, to'g'rimi? Sizlar ham guvoh bo'lgan bo'lsangiz kerak. Endi bu iltimoslar ko'proq qaysi maqsadda bo'ladi, men aniq bilmadim-ku, lekin shularning qatorida ba'zan bank hisob raqami qog'ozlarini qalbakilashtirish holatlari ham uchrab turgan ekan. Mana mashin haqida nima deysizlar? Qalbakilashtirish orqali hujjatlarni topshirilganda vizaning natijasiga qanaqa ta'sir qiladi? Shu haqida ham biroz to'xtalib o'tinglar-da, menimcha buni oqibatlari nimalarga sababchi bo'lishi mumkinligini oldindan bilib qo'yishardi. Jamshid aka, shu joyda to'g'ri eslatib o'tdingiz. Masalan, siz aytganingizda ijtimoiy tarmoqlarda ko'p narsalar qandaydir ma'lumot uchun nusxasini tashlab bering deb, uni orqasidan qandaydir hujjatlari, masalan, uchun bank shotmi, boshqa hujjatlari soxtalashtirish holatlari ham uchrab turibdi, juda ham ko'p. Shu holatda agar masalan uchun elchixona bu o'sha hujjatni soxtalashtirilganini bilgan holatida masalan uchun bermaslik imkoniyati juda ham yuqori bo'ladi. Elchixona xodimlari bir 6 oycha oldin taxminan C3-4 bilan bo'lgan skandal voqea bo'lganda, qaysidir shaxslar vizaga topshirishda so'rovdan olingan ma'lumotnoma bilan bankdan xuddi o'sha bank оборотка dedi, ruschasiga aytganda kirim chiqim qog'ozlarini soxtalashtirilganligi holatidan bir qancha joylarda shu soliq va bank xodimlari jinoiy javobgarlikka tortilgan holatlari ham bo'lgandi. O'sha ariza topshirgan odam ham, soxtalashtirgan odam ham, soxtalashtirib berishga yordam bergan odamlar ham jinoiy javobgarlikka tortilgandi. Shu holatda o'sha soxtalashtiruvchilar masalan Photoshop yoki qandaydir nimalar orqali soxtalashtirayotganda yoki zo'rchun qandaydir tashkilotlar orqali soxtalashtirilayotganda ham jinoiy javobgarlik borligini esiradan chiqarmaydi. Hujjatlar borasida juda ham muhim bitta jihat hisoblanadi. Bu haqidagi ma'lumotni albatta Koreya elchixonasining konsulligini immigratsiya xizmatini kompyuter tizimlarida qoladi, qayd qilib qoladi. Koreyaga qayta hujjat topshirilayotganda viza olish imkoniyatini deyarli yo'qqa chiqaradi deb hisoblasa ham bo'ladi. Shuning uchun mana shu holatlarni ham albatta inobatga olib qo'yish kerak. Shu holatda yana bitta narsani eslatib o'tish kerak. Mana biznes viza, ya'ni C3-4 vizasiga hujjat topshirayotganlarda bank ma'lumotnomasi uchun elchixona saytida oxirgi 1 oylik bank ma'lumotnomasi ko'rsatilishi kerak deyilgan. Keyin barcha o'sha hujjatlar asl nusxada 2 oy ichida olingan bo'lishi kerak degan nima ko'rsatilgan. O'zbekistondan olinadigan hujjatlari barchasini muddati bor hujjatlar uchun oxirgi muddat 2 oy ichida bo'lishi kerak degan talab bor. Shuni ham o'sha C3-4 vizasiga topshiruvchilar e'tiborga olishlari menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi o'sha elchixonaga topshirilayotgan topshiriladigan keyingi hujjatlardan biri bu o'sha apostil, eng ya'ni muhim hujjatlardan biri apostil degan narsa. Apostil bu nima bu? Apostil bu O'zbekiston davlat tashkilotlari tomonidan berilgan ba'zi hujjatlarni O'zbekiston hukumatini o'zini tomonidan tasdiqlab berilishi. Ya'ni bu o'sha xalqaro kelishuv bor. Xalqaro kelishuvga ko'ra O'zbekiston shu kelishuvga a'zo hisoblanadi. O'zbekistonning hujjatlari masalan shu kelishuvda qatnashayotgan boshqa davlatlarda ham tan olinishi mumkin. O'shaning uchun O'zbekistonda ba'zi hujjatlar apostil qilinadi. Eng ko'p qilinadigan hujjat bu diplom. Ya'ni bakalavr diplomini bitirgandan keyin masalan siz Koreyaga magistraturaga topshirmoqchi bo'lsangiz, siz bakalavr diplomingizni apostil qildirishingiz mumkin. Shu apostil qilish oldin davlat test markazida edi. Oldin, lekin bilishimcha oxirgi paytlarda bu
boshqa tashkilotga berilgan-a Rahimjon? To'g'ri gapirib o'tdingiz. Demak, apostil qilish oldin Davlat test markazi tomonidan amalga oshirilardi. Hozirgi kunga kelib, demak, apostil qilish ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi hisoblanadi. Diplomlarni apostil qilish, testatlarni apostil qilish o'sha tashkilot orqali amalga oshiriladi. Boshqa hujjatlar, misol uchun, fuqarolikni qayd qilish hujjatlari, o'sha tug'ilganlik haqida guvohnomalar kabi hujjatlarni apostil qilish, haydovchilik guvohnomasini apostil qilish Tashqi ishlar vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Lekin bu apostil qilish uchun albatta o'sha tashkilotda o'ziga borish shart emas, to'g'rimi? Ana tarjima markazlari bor-ku, tarjima markazlari orqali o'sha hujjatlarni berib apostil qil, masalan, tarjimaga berilsa, tarjima notariusga berilsa, agar apostil ham qilish kerak deb so'raladigan bo'lsa, ular apostil ham qildirib berishadi. O'sha xizmatini beriladi. Yo, lekin o'zi tashkilotni o'ziga borib topshiraman deganlar ham o'ziga borib topshirish mumkin bemalol. O'zi hujjatlarning soni ko'p, lekin aytib o'tilish kerak bo'lganlari shu bank shot, apostil va hokazo hujjatlar bor. Endi mana hamma hujjatlarni qildingiz, tur firmaga borib, arizalarni to'ldirib, o'sha bu aytganimdek arizalarni yaxshilab tekshirib, o'sha tur firmaga topshirganingizdan keyin odatda tur firma ertasi kuni o'sha kuni kechqurun borib elchixonaga ro'yxat berishadi, ertasi kuni elchixonaga topshirishadi. Endi masalan juma kuni topshirmasangiz agar, hafta kunlari boshqa kunlar topshirilsa, ertasi kuni elchixonaga beradi. O'sha ertasi kunidan hisoblasangiz bo'ladi, 14 kunda keyin viza natijasi chiqadi. Bu umumiy amaliyot. Endi umumiy holatdan istisnolar ham ko'p bo'lishi mumkin. Masalan, ba'zilar viza natijalari ozgina ertaroq yoki kechroq chiqishi ham mumkin. Bunga ham tayyor turish kerak. Ya'ni 14 kunda chiqmadi deb siqilish shart emas. Ba'zida 14-uchi kuniyoq chiqadi. Umumiy 14 kun deb olinaveradi. Keyin unutmaslik kerak bo'lgan joyi, ba'zilarda suhbat ham bo'lib qolishi mumkin. Masalan, ba'zi viza turlarida hozir mana eng ko'p suhbat qilinayotgan menimcha shu til kursiga kelayotganlar bo'lsa kerak, suhbat ham bo'lib qolishi mumkin. Agar suhbatga qo'yiladigan bo'lsa, endi u 14 kun haqida sekin unutsa ham bo'laveradi. U 1 oy, 2 oy, balki 3 oygacha ham cho'zilib ketish ehtimoli bor. Odatda elchixonadan telefon qilishadi, bu haqda telefon qilib aytishadi. Masalan, biz sizni suhbatga qo'ydik, biz o'zimiz aloqaga chiqamiz deydi. Keyin shu bilan kutish boshlanadi. 2 oy, 3 oydan keyin suhbat bo'lib, keyin viza beriladi. Endi bu til kursidan boshqalarda ham suhbat bo'lishi mumkin, lekin uni o'sha vizani o'zi haqida gaplashganda aytib o'tamiz. Suhbat o'zi nima uchun qilinadi? Suhbat Koreya elchixonasidagi vizaga mas'ul bo'lgan konsul tomonidan belgilanadi. Elchi emas, ko'pchilik adashtiradi. Elchini qiladigan ishlari tamoman boshqa. Vizaga mas'ul bo'lgan odam konsul hisoblanadi. Ya'ni konsul har bir vizaga topshirilgan hujjatlarni ko'rib chiqayotgan paytda bu odamga viza beraymi, bermaymi degan qarorga ozgina ikkilanib qolgan paytda, ya'ni berish niyati bor-u, lekin 100% amin emas. Kibir suhbat qilib ko'ray degan holatlar bo'lib qolishi mumkin. Sodda qilib aytganda, misol qilib aytganda, mana shunaqa holatlarda birdaniga rad javobini berib yuboraydi, berib yubormaydi deb bir suhbatga qo'yib qo'yadi. Ana shu suhbatda o'sha inson topshirgan hujjatlarida ko'rsatgan maqsadiga qanchalik mos keladi. Haqiqatda maqsadi shumi, shu emasmi? Shu narsani o'rtaga chiqarishga, oydinlik kiritishga harakat qiladi shu narsaga. Agar haqiqatdan ham ishonchi komil bo'lsa, viza beradi. Agar ko'ngli taskin topmasa, rad javobini beradi. Mana mana shu holatlarda suhbat qo'yiladi. Agar bunga ham yetib bormaydigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri rad javobini berib yuborish holatlari ham bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, umuman suhbatga qo'ymasdan bittada viza berish ham mumkin. Endi suhbat elchixonada bo'ladi, suhbat konsul bilan bo'ladi. Tilni yaxshi bilmaydigan odam bo'lsa, elchixonaning tarjimoni ham bor. Tarjimoni yordamidan foydalanadi, to'g'rimi? Lekin bitta narsani hisobga olish kerak. Endi D4 birga til kursiga kelayotgan bo'lsa, D2 viza bilan kelayotgan bo'lsa, suhbatimizda boshida ta'kidlab o'tganimizdek, ma'lum bir universitetlarga til talabi yana ham qiyinlashdi. Ya'ni topik darajasi talab qilinishi boshladi ma'lum bir universitetlarga. Shu universitetga topshirgan bo'lsa, tabiiyki elchixonaga ham topik sertifikatini topshirish kerak bo'ladi. Topik sertifikatini topshirgandan keyin topik 3 bo'ladimi, topik 4 bo'ladimi? Bu narsa nimani bildiradiki, o'sha odam haqiqatdan ham koreys tilini bilishini bildiradi. Ana shu holatda ariza topshirgan odam suhbatga kirganda tarjimonga ehtiyoj sezmasligi kerak. Bu tabiiy bo'lishi kerak bu narsa. Kirsa-yu, mana topik 3 uchun borsa, mana topik 4 uchun borsa-yu, koreys tilida ikkita jumlani bir-biriga qo'shib gapira olmasa, konsulning savoliga javob bera olmasa, bu tabiiyki qanaqa oqibatga olib kelishi. Natija ma'lum. Natija ma'lum, qanaqa oqibatga olib kelishi kunda ro'yxat. Mana shu holatlarni hisobga olib qo'yish kerak bo'ladi mana. Endi umuman topik talab qilmaydigan,
koreys tilini bilish talab qilmaydigan viza turlari bo'ladigan bo'lsa, ana shu arizachilar suhbatga qo'yiladigan bo'lsa, u boshqa gap. Ana u holatda tarjimonning yordamidan bexijolat foydalansa bo'ladi. O'zbek tilida gapirib. Kimga rus tili qulay bo'lsa, kimga o'zbek tili qulay bo'lsa, ahamiyati yo'q buni. Bu holatda tarjimonning yordamidan foydalansa bo'ladi. Endi mana hujjatlarni topshirildi, 14 kun ham o'tdi yoki suhbat ham o'tdi deylik, natija chiqish kerak. Natijani oldin biz o'ylagandek yoki oldin ko'pchilik o'ylagandek faqat pasport orqali bilinmaydi, uni onlayn bilish imkoniyati ham bor. Ya'ni hozir 21-asr, internet zamoni, siz bemalol o'sha hozir men saytda aytaman, visa.go.kr buni berib ketamiz. Shu saytga kirib bemalol viza natijasini tekshirish imkoniyati bor. Tur firmaga topshirilgandan keyin ertasi kundan boshlab o'sha siz ism familiyangiz ro'yxatga olinadi elchixonaning saytida. Shu kundan boshlab siz bemalol o'zingizni viza status, viza holatingizni tekshirib turishingiz mumkin. Bu butun Koreya bo'ylab bitta tizim, viza immigratsiyasining bitta tizimi. Shunda siz ism familiyangiz kirgandan keyin ko'rib chiqilyapti yoki oxirida natija chiqdi, masalan, approved yoki berildi, viza berildi yoki rad qilindi, denied masalan, shunga o'xshagan natijalar chiqishi mumkin. Shunga qarab ham bilishingiz mumkin. Hali pasportingizni qo'lingizga olmasdan turib. Endi ba'zi holatlarda ko'pchilik xavotirga tushib qoladi, qo'rquvga tushib qoladi. Masalan, vizasi qabul qilingan degan status tursa, masalan, inglizchada received deydi, qabul qilingan. Qabul qilingan degan holat turishi mumkin-da, 14 kungacha ham u o'zgarmasligi mumkin. Ya'ni viza holati 14 kungacha o'zgarmasligi mumkin. Bunda ortiqcha sarosimaga tushishga hojat yo'q. Bu oddiy uchrab turadigan, bo'lib turadigan holat. Masalan, 14-chi kunigina yozuv o'zgarishi mumkin, masalan, ko'rib chiqilyapti. Holatga o'zgarib turib, o'sha kuniyoq 1-2 soatdan keyin viza berildi deb o'zgarib qolish ehtimoli bor. O'shaning uchun unga e'tibor bermaslik kerak. Muhimi, viza qabul qilindi degan statusga o'zgarsa, ya'ni sizning hujjatlaringiz qabul qilingan bo'lsa, muhimi shu. Shu nuqtada menimcha endi suhbatimizni bugungi soniga yakun yasaz degan bo'lsa kerak. Juda ko'p mavzular haqida atroflicha gaplashdik, qo'ldan kelgancha hammasini qamrab olishga harakat qildik. Agar biroz uzun bo'lib ketgan bo'lsa, aybga buyurmaysizlar. Lekin imkon boricha ko'p savollarga javob berishga harakat qildik. Ko'p muammolarga, muammoli, og'riqli nuqtalarni oldini olishga harakat qildik. Umid qilamizki, foydasi tegadi. Oxir marhamat, yakunlovchi so'zlaringiz bo'lsa, undan keyin Rahimjon, sizda ham bo'lsa marhamat. Hurmatli tinglovchilar, bizni erinmasdan toqat qilib shuncha vaqt eshitganingiz uchun, agar oxirgacha eshitganlar bo'lsa, katta rahmat. Biror bir foyda olsanglar, bundan manfaatlanib, o'zingizlarning hayotingizga tatbiq qilib buni foydasini hayotingizda ko'rsanglar, biz juda ham xursand bo'lamiz. Bizga faqat shu kerak. Keyingi sonlarda ham xudo xolisa biz bilan birga bo'linglar. Iloji boricha qiziqroq, sizlar uchun zarurroq, kerakroq mavzularda suhbatlashishga harakat qilamiz. Hozircha o'ylab turibmiz, balki keyingi sonda ko'plab o'quvchi talabalar uchun juda ham zarur, foydali bo'lgan mavzu, ya'ni Koreyaga o'qishga kelish, o'qish topish, ya'ni universitet izlash, Koreyada o'zi uchun mos oliy o'quv dargohini topib, Koreyaga kelish haqida gaplashamiz. Balki faqat Koreya bilan cheklanib qolmaymiz, balki dunyo boshqa davlatlarga topshirish haqida ham gapiramiz. Bizda ozmi ko'pmi bu sohada tajriba bor. O'shaning uchun o'zimizda bor bo'lgan jamiki hamma narsani sizlar bilan ulashishga harakat qilamiz. Koreya suhbatlarini keyingi sonlarida ham biz bilan qolib, bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga ulanib, do'stlaringizga tavsiya qilib qolishingizni so'rab qolamiz. Katta rahmat. Rahmat. Rahimjon, marhamat. Shuncha vaqt davomida sabr bilan shu tinglab kelayotgan tinglovchilarimizga kattadan katta rahmat aytamiz. Keyin suhbatimizni, audio suhbatimizni ijtimoiy tarmoqlar orqali qo'yilganda o'z fikrlaringizni, takliflaringizni albatta kutib qolamiz. Biz iloji boricha, imkoni boricha o'sha takliflardan kelib chiqib, suhbatimizni keyingi sonlarda qandaydir o'zgarishlar amalga oshirishimiz mumkin va sizga kerakli bo'lgan ko'pchilikni qiynayotgan savollar bo'lsa, o'sha masalada ham o'rganib, batafsil ma'lumot berishga harakat qilishimiz mumkin. Rahmat Rahimjon, hurmatli tinglovchilar, bugungi sonimizni mana shu nuqtada yakunlaymiz. Nasib qilsa suhbatlarimizni keyingi sonlarda tezroq yana uchrashamiz. Ungacha salomat bo'linglar. Rahmat kattakon.